Zeynep. Assalomu alaykum aziz do'stlar, M-Factor tomoshabinlari. Bugun sizlar bilan men Otabek va Study Point chet elda bolalarni jo'natadigan agentstvaning asoschisi Iskandar aka Fozilov va bugun xudo xolisa sizlar bilan boshqacha boshlayapmiz. Bu yoqda, ya'ni men bilan birgalikda sababi o'tgan safar xabaringiz bor. Mehmonimiz webinar mehmoni Timur aka bo'lgan edilar va ular Najot ta'lim o'quv markazining asoschisi. Ular Najot ta'lim o'quv markazi zamonaviy kasblari darsliklari haqida bizaga webinar o'tib bergan edilar va o'zlarini 3ta Najot ta'limdan grantni e'lon qilgan edilar va men xursand bo'lganim u grant yutib olishi ham asosiy sharti nimaga aynan siz o'sha grantni yutib olishingiz kerak edi degan savol edi. Men bu shartni ko'rdim va bizani izohdagi yozayotgan kommentlarni ham ko'rib to'g'risi men maza qildim. Sababi shunaqangi qiziq savolga shunchalik harakat qilib zo'r-zo'r savol javoblab berayotganingiz u ancha ruhlantirdi. Va boya o'sha Timur akam bilan gaplashdik. Timur akamlardan so'radim. Timur aka kimlar yutdi? Mashinaqa desam 190 ta kommentlarning ichidan bizdan yutganlarni birinchi o'rinda jo'natdilar. Aminjon aka Yodgorov. Sizlar buni ham tekshirib olsangiz bo'ladi. O'tgan safargi webinarni bemalol YouTube ga kirib turib, kommentlarni o'qib, biz yana bugun o'sha Telegram webinar ustigandan keyin Telegramimizda ham e'lon qilib yuboramiz g'oliblarni. Birinchi o'rinni Aminjon aka Yodgorov. Aminjon aka sizni tabriklayman aka. Aminjon akamni tanishtirib o'tib ketaman sizlarga. Bizda oldin shu bahorlarda redaktorlik bo'lib ishlagan edilar Aminjon akam ham va o'zlarining ham bloglari bor. U bloglarda ham shu motivational letter deb yozib, juda ham chiroyli chiqqan ekan va Aminjon aka sizni Timur akamizni o'zlari tanlab oldilar. Tabriklayman. Xo'p, undan keyingisi bizda ikkinchi sovrinimizning egasi bu loyiha Toristor username'li odam ekan. Sizni ham tabriklaymiz. Najot ta'lim o'quv markazida zamonaviy kasblar darslariga mutlaqo bepul grantni yutib oldingiz. Bemalol ularga uchrashib, men mashinasi ko'rsatib o'tilman, o'y screenshotlaringizni ko'rsatib ishtirok etsangiz bo'ladi. Bemalol u yoqda bepulga shu o'qisangiz bo'ladi. Najot ta'lim o'quv markazida. Va bizning 3-chi g'olibimiz bu Shohruh Mirzo Xolmirzayev. Sizni ham Shohruh Mirzoyga tabriklaymiz M-Factor nomidan. Shu 3ta odamlarni Timurbek Adhamov o'zlarida tanlab oldilar hammaligini. Bemalol minnatdorchilikni ham ularga bildirsangiz bo'ladi. Yana bir bor aytib ketaman, agar shu kursni boshlamoqchi bo'lsangiz, bemalol o'sha Najot ta'limga borib, men mana shu odamman, menga mana shu zamon akasi mana shunda o'qimoqchiman desangiz, bemalol o'sha ular sizlarga ochib berishadi va bepulga grant asosida o'qish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Va men yana bir xursand bo'lgan joyim bu Timur akam Adhamov aytdilar. Otabek dedilar, kommentlar juda ham ko'p ekan. Men uni ko'pchiligini o'qidim, juda ham foydali, zo'r narsalar yozishibdi dedilar. Keling, o'shalarning qolganlariga ham 10% li chegirma qilib beramiz deb aytdilar shu zamonaviy darslariga xohlaganiga. Ya'ni 10% bo'lganda общий summasi. Bitta motion grafika kursi misol uchun 4 oy davom etsa, shu 4 oylik общий 4 million oplata bo'lsa, misol uchun men ta'm bilmadim, 4 million bo'lsa 10% skidka qilib berishar ekan, ya'ni 400 ming. Hop, shuni ham bemalol shu komment yozganlar, ya'ni shu kungacha, bugungi kungacha yozgan kommentchilar bemalol Najot ta'limga borib, men mana shu odamman, men mana shu skidka yutib oldim, Timurbekiga rahmat desanglar, sizlarga skidka qilib berishadi. Hop, va bugun mana endi xudo xolisa bizning mehmonimiz Study Point chet elda bolalarni jo'natadigan agentstvaning asoschisi va rahbari Iskandar akamlar. Sizlar bilan kech boshlashimizning ham sababi Iskandar akam bilan gaplashib qolib ketdi. Iskandar akam ham Timurbekani ko'rib, Otabek bizga ham bitta konkurs qilib yuboringlar ukam, nima deysan shunga dedilar. Bosinglar yoki gazini dedim, keyin bular ham qanaqa bo'pti, anaqangiz desam, prizingiz desam, prizi Yevropa, Turkiyada dedilar, mutlaqo bepul o'qish dedilar. U ingliz tilini bilasizmi, turkchani bilasizmi, u farqi yo'q. Misol uchun uni bilmasangiz ham bemalol o'shani yutib olsangiz bo'ladi. Ya'ni 4 yil bo'ladimi o'qish, 5 yil bo'ladimi? 5 yil polni shu Study Point
agent sifatida sizlarga mutlaq o'sha pul to'lab berilar ekan va bemalol bepulga o'qish imkoniyatingiz bo'lar ekan. Faqatgina sizlardan shu chiptani sotib olish, yeb ichish to'lovlar o'zingizlardan bo'lar ekan. Iskandar aka, endi ayting endi nima qilishlik kerak ushbu YouTube'ni yutib olishlik uchun va o'zingizni tanishtirib, uni oxirida aytamiz. Nima anaqasini, konkurs shartlarini. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. Otabekga, Hasan aka, Husan aka taklif uchun kattakon rahmat. Imkoniyat yaratib berishdi. Shunaqa ta'lim sohasida o'zimiz faoliyat yuritgan sohada xalqimizga shu qiziquvchi odamlarga ma'lumot yetkazishga. Xo'p, birinchi unda ozgina shu kompaniya haqida, umumiy ma'lumot haqida gaplashamiz, yoki oxirida konkurs e'lon qilamiz, xudo xolisa. Men shu yerda bo'laman. Bo'ldi. Bemalol. Xo'p. Rahmat. Xo'p. Otabek tanishtirib o'tganlarida ismim Iskandar, familiyam Fozilov. Hozirgi kunda Study Point kompaniyasi rahbariman. Kompaniyamiz 2019-yildan beri faoliyat yuritib kelyapti. O'tgan yil asos solindi. Men Study Point kompaniyasiga undan oldin kompaniyamiz Jazira Agency deb nomlanardi va biz turizm hamda chet elda ta'lim sohasida faoliyat yuritardik. Rebranding qildi yaqinda. Hozirgi kunda bizning kompaniyani respublikamiz bo'yicha 5 ta ofisimiz bor. Bu Toshkent shahrida, Qo'qon shahrida, Samarqand, Urganch, Qarshi shaharlarida o'zimizning filiallarimizga egamiz. Xo'p. Bugungi webinarda asosiy bizning mavzuimiz Yevropa davlatlarida ta'lim olish, bepul ta'lim olish va stipendiyaga ega bo'lish. Ko'pchilikni bu savol qiziqtiradi. Birinchi qiziqtiradigan savol qanday qilib chetda o'qish mumkin? Qanaqa qilib chet eldagi universitetga kirish mumkin? Nimaga chet elda o'qishim kerak degan savolga murojaat qilishadi. Avvalambor chet elda dunyoning top 500 tali, top 1000 tali reytingiga kiradigan universitetlarning soni juda ham ko'p. O'sha Yevropa davlatlarida, ya'ni Angliya, Irlandiya, Italiya, Germaniya, Chexiya, Polsha, Gollandiya davlatlarida juda ham ko'p top universitetlar bor. Xo'p, birinchi bizni suhbat qoradigan davlatimiz bu Italiya bo'ladi. Italiya davlatida 2019-yildan boshlab biz birinchilardan bo'lib yangi loyiha, yangi loyiha olib kirdik. Bu mutlaqo bepul ta'lim va yillik 5100 evrolik stipendiya. Birinchi savol, bu universitetlarga qanday qilib kirish mumkin? Bu savolga javob juda ham oddiy. Bizga kerak bo'ladigan narsa bu faqatgina sizni bilimingiz. Ya'ni IELTS kamida 6.0 dan past bo'lish kerak emas. Kamida 6.0 bo'lish kerak IELTS. Agar bo'lsa, SAT sertifikatlari ham juda ham bir qo'l keladigan narsa bo'ladi. Xo'p. SAT va IELTS 6 bo'lgandan keyin bizda yana kerak bo'lgan hujjatlar bu diplom, litsey kollejiki yoki maktab shahodatnomasi, baholar yaxshi bo'lishi kerak va bola o'zi haqida motivation letter yozib berish kerak. Motivation letter bu nima? Bizda mana motivation letter ko'p universitetlar talab qilishadi. Student aynan o'zi kimligi haqida, nimaga aynan shu student stipendiya yoki grant olishi kerak. O'rischa qilib aytganda, o'zidan nima prestalets qo'yotdi odam. Shu narsa eng asosiy savollarga savollardan bittasi bo'ladi. Xo'p, motivation letter yozish har xil sirlari bor. Biz ko'pchilik studentlarga tavsiya qilamizki, maktab, litsey, kollej paytlarida ular har xil aktivitetlarga qatnashib, o'zini ko'rsatib, har xil sertifikatlar, grammatalar bo'lsa, bu ham shu motivatsiya letteriga kiritib o'tsa bo'ladi bu narsani. Keyingi narsa, bola o'qish tugatgandan keyin kim bo'lib ishlamoqchi, nima ish qilmoqchi, kelajakda rejalari qanaqa, jamiyatga, davlatga qanaqa foyda olib kelishi mumkin bu bola. Mana shular haqida motivatsiya letterda yozib ko'rsatish mumkin. Xo'p. Keyin hammasini topshirganimizdan keyin bizning kompaniya xodimlari, bizning kompaniya ushbu hujjatlarni yig'ib talabalardan universitetlarga topshiriladi. Universitetlarning ro'yxatida juda ham bir top 100 talik kirgan universitetimiz bor. Bu University of Bologna, Bologna shahrida joylashgan, Rimdagi Sapienza universiteti top 500 talik kirgan va Cassino, Tor Vergata, Kafaskari degan universitetlar bilan hamkorligimiz bor va aynan shu universitetlarga iminni sizlar so'ragandek, sizlar shu xohlagandek bepul ta'lim va stipendiya olib berishimiz mumkin. Xo'p, mana hozir savollar tushib kelyapti bizga.
savollarni ham hozir sekin-sekin javob berish boshlaymiz savollarga. IT sohasiga qiziqayotgan talabalarimiz bor ekan. IT sohasi bo'yicha magistratura o'qimoqchi edim. Qaysilar tavsiya qilasiz? IT sohasi bo'yicha hozir kunda hammamiz bilamizki, bu eng top davlatlardan bittasi bu Amerika, Silikon Valley'ni buni hammamiz bilsak kerak, chunki dunyodagi top o'sha kompaniyalar, ya'ni Microsoft, Google, Facebook bular hammasi Amerikada tashkil topib, o'sha yerdagi odamlar tomonidan asos solingan. Lekin bular haqida biz o'sha ofisimizda to'xtalib o'tishimiz mumkin, chunki bugungi tema ozgina chiqib ketgan bo'lib qolamiz. Bugungi temamiz bizaniki Yevropa. Agar Yevropa davlatiga kelib to'xtaladigan bo'lsak, IT sohasida bizga tavsiya qilishimiz mumkin bo'lgan joy bu Irlandiya va Gollandiya. Nimaga aynan bu ikkisi? Irlandiya davlatida hozir o'sha Silikon va Dalina joylashgan kompaniyalar Yevropadagi o'zining headquarter ofislarini aynan Irlandiya Dublin shahrida ochishyapti. Sababiki o'tdi shukaki Yevropani Silikon Dalinasini qurish anaqasi bor. Kayba rejalari bor. Keyingisi bu Gollandiya. Gollandiyada bizani bir to'rttacha hamkor universitetlarimiz bor. Bularning bittasi Gags universitet, Gag University of Applied Science va ikkinchisi University of Twente. University of Twente ni ko'pchilik biladimi yo'q bilmadimu, lekin University of Twente ni bitiruvchisi booking.com platformasiga asos solib, o'sha yerda zapus qilingan va Twente University of Twente ni bu loyiha tashkil topgan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Xo'p, University of Twente, Gags universitetlarining bitta katta preimuchstvosi, eng katta plus tomoni nimadaki, ular o'z talabalariga har doim investitsiya kiritishga tayyor. Misol uchun, agar talabalar o'qiyotgan paytida o'zini loyihasi bo'lsa, bir qanaqadir unik, ya'ni hech kimdan hech qaysi bir loyihaga o'xshamaydigan loyihada qilishsa, universitet tomonidan investitsiya olish mumkin. 2-3 million dollargacha. Bu nimadan ko'rsatyaptiki, universitet o'zida universitet ichida tuzilayotgan loyihalarni rivojlanishiga hissa qo'shish niyatida va studentlarni mana shunaqa yo'l bilan rag'batlantiradi. Xo'p, savollar berishdan ko'proq Polsha haqida gapiring. Polshadagi o'qish haqida ko'proq ma'lumot bering, o'k, iltimos. Xo'p. Albatta, Polsha bilan hamkorligimiz bor. Polshada kontrakt narxlari yilligi 900 eurodan boshlab 3,5-10 euro bo'ladi. Polshada ham xuddi shunaqa boshqa universitetlar, aksariyat universitetlar kabi o'tga kirishgan hujjatlar, elementarni hujjatlar bu pasport, diplom, attestat va IELTS sertifikati. Chet el universitetlarining bitta katta preimuchstvosi bor, pluslari, ya'ni nimadaki ularda kirish imtihonlari yo'q. Bu nafaqat Yevropa, balki boshqa davlatlar, Amerika, Avstraliya, Osiyo davlatlarida bu narsa keng qo'llanadigan praktika. U yerda nimaga kirish imtihonlari yo'qki, chunki bolani faqat til bilish bilimi bo'lsa bo'ldi. Misol uchun, agar Polsha davlatida oladigan bo'lsa, o'tta bir ko'pgina international studentlarni qabul qiluvchi universitetlarda darslar ingliz tilida o'tiladi. Va shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, universitetda talabi faqatgina IELTS bo'lishi kerak, 5.5 kamida 5.5 6 va o'sha litsey, kollej, o'rta ta'limdagi baholar yaxshi bo'lishi kerak. Polshadan men taklif qilishim mumkin bo'lgan universitetlar bu Lazarski, Vistula, WSB degan universitetlarni taklif qilishimiz mumkin. Hozirgi kunda aynan shu universitetlarda bizdan 100-200 dan ortiq universitet talabalarimiz borib, o'qib tahsil olishmoqda hozir. Aytishim mumkinki, hammaligisi hammaligisini qoniqtiryapti o'qish. Xo'p, kontraktdan tashqari chet elda o'qishga borganingizda bitta narsa bor, yana bu yeb ichish va turar joy. Albatta, Toshkent shahrida o'qiyotganlarga endi bu yerda o'z uyingiz, bu yerda hamma shart-sharoitlar bor, chet elda unaqa emas. Chetda sizlar отдельный kvartira olishingiz kerak yoki obshitsiya bo'lishi mumkin. Buni o'zi option beriladi, tanlaysizlar o'zingizga qulayini, ma'qulini va yeb ichish rasxodlari bor. Bu Polsha haqida ma'lumotni berdik. Xo'p, IT haqida gapirib o'tdik. Shu bilan Germaniya haqida so'rashayotgan ekan. Xo'p, Germaniya nima? Assalomu alaykum. Germaniyada PhD bo'yicha o'qish bo'yicha maslahat berasiz.
Germaniya haqida gapirsak, gap juda ham ko'p, chunki Germaniya yo'nalishi hozirgi kunda eng aktual yo'nalishlardan biri bo'lib kelyapti. Germaniyada oliy ta'lim bepul. Agar local til, ya'ni nemis tilini bilsangizgina. Xo'p, shuning uchun bizani alohida tayyorlagan dasturimiz mavjud. Bizani kompaniya Study Point kompaniyasi Germaniya tahsil olmoqchi bo'lgan yosh talabalarga ajoyib programma tayyorlab qo'ygan. Bu nima? Bu 1+4 programmasi. Bir yil siz borganingizdan keyin Germaniyaga til kurslarida o'qiysiz. Tilni kerakligicha o'zlashtirganingizdan keyin, ya'ni ularning talabi bo'yicha B2 yoki C1 sertifikatlarini olsangiz, siz tanlagan yo'nalish bo'yicha o'qishga kirishingiz mumkin. Faqatgina meditsina sohasida ozgina qiyinchilikka duch kelishimiz mumkin. Chunki imini Germaniya davlatida meditsina uchun konkurentsiya juda ham katta. Konkurentsiya juda ham katta va shu sababli bilim salohiyati ancha kuchli bo'lishi shart va konkurentsiya katta bo'lganligi sababli ozgina o'tdi pashagoviy talablari bor. Ya'ni birinchisi bu o'sha motivation letter, ikkinchisi bu ekzamen. Ekzamen tildan bo'ladi, ya'ni qo'shimcha qilib 1000 C1 sertifikati bo'lsa ham, B2 sertifikati bo'lsa ham, o'tdi sertifikat nafaqat sertifikat, balki ekzamen orqali ham kirishingiz mumkin. Bizani yuboradigan o'quvchilarimiz ko'pchiligi dunyo akkreditatsiyasidan o'tgan. Hamma fakultetlar bu xalqaro fakultetlar, ya'ni biznes programmalari, IT, injeneriya, meditsina, turizm fakultetlari, bularning hammasi dizayn, veb dizayn, bular hammasi mavjud. Xo'p, Germaniya aytganimdek o'sha birinchi til kursi o'qishingiz kerak. Til kursini bir yil tugatgandan keyin yoki talaba borib yoki ichki imtihonni o'tadi. Ichki imtihonni o'tganingizdan keyin sizga belgilab berishligi mumkin. Bu 4 oy, 6 oy, 8 oy yoki 1 yilcha davom etishi mumkin til kursi. Til kursini tugatgandan keyingina xudo xolisi bemalol o'qishga kirishingiz mumkin. Germaniyada ko'pgina universitetlar top universitetlar ro'yxatiga kiradi. Masalan, Frey universiteti, Myunxen universitetlari bor. Ular hammasida mana shunaqa kirishi mumkin. Xo'p. Savollar bilan tanishib chiqamiz. Iskandar aka, IT sohasida o'qish uchun IELTS'dan tashqari yana qaysi xalqaro sertifikat bo'lgani ma'qul? Xo'p, hurmatli Mo'minjon aka, sertifikat bo'lgani ma'qul. Bu to'g'ri, agar sertifikat bo'lsa yaxshi, qo'shimcha plus bo'ladi, lekin boshqa hech qanaqa ortiqcha talablari yo'q universitetlarda. Faqatgina shu til bilishingiz shart. Agar til bilsangizgina tanlagan sohangiz bo'yicha bemalol o'qishga kirishingiz mumkin. Yana aytib o'tganimda shu baholar, o'rta ta'limdagi baholar yaxshi bo'lishi kerak. Londonda bakalavr o'qishi haqida batafsil aytib o'ting. Requirement haqida narxlari. Xo'p. Londonda juda ham ko'p universitetlar mavjud. Bular asosiga Brunel universiteti, Greenwich universiteti, Angliya Ruskin, Hertfordshire, Durham degan universitetlarimiz bor, ular bilan hamkorlik qilamiz. Umumiy Angliyada 30dan ortiq hamkorlarimiz bor. O'tdi, endi yana bir qaytarib o'tish, oxirgi marta qaytarib o'tsam bo'ladi menimcha. Mening shu hujjat bo'yicha hamma davlatlarga hujjatlar elementarni ekzamen yo'q. Qolgan narxlar, o'sha narxlar bo'yicha aytib o'tsam, Angliyadan o'qish arzon emas. Buni hammamiz menimcha bilamiz. Eng arzon kontrakt narxlari o'sha 9,5, 10 ming, 11 ming funt sterlingdan boshlanadi bu yiliga. Bundan tashqari sizda o'sha qo'shimcha to'lovlar bo'ladi bu vizaga va oylik xarajatlaringizga bo'ladi, yeb ichish, turar joy va shu kabi rasxodlar uchun. Aytib o'tgan ham universitetlar ham top 500 kirgan, ta'lim sohasi bo'yicha o'zini o'rniga ega. Har bitta universitetdan ichki reytingi bo'ladi. Misol uchun ma'lum bir fakultet bo'yicha, misol uchun qaysi universitet IT sohasi bo'yicha, qaysi universitet biznes yoki turizm sohasi bo'yicha adilni reytingi ega. Ularni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Endi bularni individual podbori уже birga bir suhbatda qilib berishimiz mumkin. IELTS siz iloji yo'qmi Yevropada o'qishi? Albatta iloji bor. Albatta ilojisi bor. Ko'pgina universitetlarning o'zini university foundation kurslari bor yoki o'zini tayyorlov kurslari bor. O'shatdan bemalol kurs o'qib turib, kurs o'qiganingizdan keyin muvaffaqiyatli tugatganingizdan keyingina o'sha bakalavr bo'lsa, bakalavr bo'lmasa, magistraturaga boshlashingiz mumkin. Ayolsiz bemalol, unda muammo yo'q. Xo'p, meditsina bo'yicha aytib o'tdik. Meditsina hamma joyda juda ham qiyin va qimmat.
Medisina agar imini qiziqtirsa sizlarni tavsiya qilishim mumkin bo'lgan davlat bu birinchisi Germaniya. Germaniya medisina kuchliligini hamma bilsa kerak. Chunki davolanishga ham shu yerga borishadi. Keyingisi bu Chexiyani tavsiya qilishim mumkin medisina bo'yicha o'tgan kirishingiz mumkin. Chexiyada ham xuddi shunaqa talablar oliy ta'lim davlat tomonidan tekin qilingan, mutlaqo bepul. Faqatgina lokal tilni bilishingiz kerak. Agar lokal tilni bilmasangiz, unda ingliz tilida o'qimoqchi bo'lganlar uchun alohida narxnoma belgilangan. Bu 2.5 3 ming, 4 ming, 5 ming yevrogacha bo'lishi mumkin. Balki undan ham qimmatdir. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xo'p, iloji bo'lsa, men sizni bo'sh qop. Shvetsiya bilan Angliyada grant haqida iloji bo'lsa ma'lumot bering, aka. Xo'p. Shvetsiya va Angliyada grant olish uchun grant olish o'zi qiyin narsa, juda ham. Chunki ko'pgina universitetlar, ular kommersiya universitetlar hisoblanadi. Bu impossible degan emas. Grant olish ilojisi bor. Buning uchun o'ta adaryon student bo'lishingiz kerak. O'ta adaryon degani nima tushuniladi? IELTS kamida 7.5 bo'lishi kerak. O'sha essay yozib berishingiz kerak. SAT bo'lish ilojisi bo'lsa, SAT bo'lsa yaxshi. Motivation letterlarni yozib berishingiz kerak va bizaning kompaniya bu masalada sizga qanaqa yordam bera oladiki? Lekin hech narsani grantda garantiya bera olmaymiz. Chunki bu bizani qo'limizdagi narsa emas. Universitetning qarori, oxirgi verdikt universitet tanlaydi va o'sha yerdan keyin bemalol kirib agar Alloh nasib qilgan bo'lsa, grant yutgan bo'lsangiz, kirib o'sha o'qishingiz mumkin. Xo'p, Shvetsiyada ta'lim, men o'zim Shvetsiyada bir necha bor bo'lganman, u yerdagi universitetlarni ko'rganman. Misol uchun, o'tdi ko'p sohali turizm. Bizga ko'rib chiqqan shu 3-4 universitet bo'lsa, European University of Business and Finance degan bor, European School bor. Hammasi bular turizm sohasiga ixtisoslashgan va biznes sohasiga ixtisoslashgan. Boshqa sohada negadir o'tdi kam. Xo'p, Jeneva shahrida, Montreux shahrida, keyin Tsurux shahrida universitetlarimiz bor. Shvetsiyada turizmni o'qib, undan keyingi karyerani davom ettirmoqchi bo'lganlarga juda ham keng imkoniyatlar yaratilgan. Chunki BHMS universiteti hamkorimiz bor. Ular Shamoni Mont-Blanc degan tog'li garnizonaga anaqaligi praktika yuborishadi. Praktika bizning O'zbekiston universitetlarida uncha urg'u berilmaydigan narsa, lekin chet elda bu narsaga juda ham katta urg'u beriladi. Praktika bizga nima beradiki? Xudo xolisa universitetni tugatganingizdan keyin ishga, ya'ni job apply qilayotganingizda bu farqi yo'q O'zbekistondanmi yoki chet eldanmi, praktika qayerda qilinganligi juda ham katta ahamiyatga ega. Agar siz dunyo tan olgan brendlarning birida praktika o'tagan bo'lsangiz yoki shu dunyoda o'z nomiga ega bo'lgan otellarmi, restoranlarmi, har xil yacht klublarga borishlardanmi, agar praktika o'tagan bo'lsangiz, bu keyingi karyeringizda juda ham bir qo'l beradigan, ish beradigan narsa. O'shaning uchun Shvetsiyada praktika masalasi juda ham keng va zo'r rivojlangan. Xo'p. Assalomu alaykum. Kanadada master logistika sohasida o'qishni davom ettirmoqchiman. Shu logistika sohasi bo'yicha master topish uchun masalan bir olasman. Xo'p, Kanadada o'qish haqida ham to'xtalib o'ta olmaymiz, afsus, chunki aytayotgandek bugungi seminar webinarimiz faqatgina Yevropa davlatida bu Yevropa davlati haqida bo'lganligi uchun Kanadaga o'sha adilni tushuntirib berishimiz mumkin, lekin bitta narsani esdan chiqarmaymiz. Viza masalasi bor. Yevropada viza olish masalasi ancha oson. O'shaning uchun ham Yevropaga ko'proq urg'u berishga harakat qilamiz. Amerika, Kanada, Avstraliya vizalari sal mushkulroq. Hatto sentga individual pul anaqa ajratish kerak. Xo'p. Xo'p. Savol berishdi. Irlandiya banklariga IT yo'nalishiga grant ko'rish uchun kerakmi yoki o'zi tekinmi? Xo'p, afsuski, Angliyada, Gollandiyada, Irlandiyada, Shotlandiyada bu o'qishlar grant asosida emas, faqatgina kontrakt asosida grant olish uchun o'zini adilni imtihonlari bo'ladi. Uni biz o'sha ofisingizdan keyin tushuntirib berishimiz mumkin. Agar ko'rsatkichlaringiz yuqori, o'ta yuqori darajada bo'lsa, grant olib berishga harakat qilamiz. Nimaga aksariyat Yevropadagi ta'lim muassasalari tekin va bundan tashqari stipendiya ham beradi.
Holbuki ularni tugatgan aksariyat talabalar Yevropada ishlamasdan o'zining davlatiga qaytib ketadi. Farruxbek aka tomonidan bir juda ham qiziqarli va juda ham o'rinli savol desam mubolag'a bo'lmaydi. Xo'p. Yevropa davlati, davlati universitetlari ko'pgina shu davlat tomonidan investitsiya qilingan. Universitet tekinligi bu studentlarni international studentlar jalb qilish. International studentlar nima beradiki? Bu juda ham katta loyiha deb bilaman. Men iloji boricha bilim yetgancha javob berish harakat qilaman bu savolga, chunki bu savol juda ham bir chuqur savol. Men o'ylashim bo'yicha internetda shu o'qigan ma'lumotlarim, olgan ma'lumotlarim bo'yicha ham aytishim mumkin bu savolingiz javob. Qanchalik chet eldan o'quvchilar kirsa, shunchalik ularning ekonomikasiga foyda. Masalan, Italiya davlati o'qish tekin 100% va yillik 5100 euro stipendiya beradi. Nimaga? O'sha berayotgan stipendiya davlat ekonomikasining ichida rasxod bo'ladi. Qo'shimchasiga misol uchun mana hozir hisob kitob qiladigan bo'lsak, 5100 euro stipendiya bu 12 oyga bo'ladigan bo'lsak, 1 yiliga 925 euroga to'g'ri kelyapti. Vaholanki 925 euro sizlarni u yerda yeb, o'zingizlarni o'zingiz sadirjat qilishingizga hech qanaqasiga yetmaydi. Mayli shu 12 oy emas, akademik hisoblanadigan bo'lsa, bir 5100 10 oyga bo'lamiz. 510 euro bo'ladi. Bizani ko'rsatkichlarimiz, bizani researchimiz bo'yicha men aytishim mumkinki, Yevropada o'rtacha yeb ichishingizga kamida 700-750 euro rasxodingiz bo'ladi. Xo'p, bu nima? Sizga stipendiya olasiz 500 euro oyiga va qo'shimcha 200-300 euroni topishingiz kerak. Qonun bo'yicha ishlash ko'p joylarda mumkin emas. Bakalar paytida ba'zi birlarda mumkin, ba'zi birlarda mumkin emas. Italiya oladigan bo'lsa, Italiyada rayonga qarab mumkin, mumkin emasligi ham bor. Mumkin emas desak ham, qolgan 200-300 euro sizlarga shu ota-onalar tomonidan buyoqqa uy o'tkazib yuborishligi kerak. Davlatga pul kirim bo'yapti. Bu birinchi katta plus. Keyingisi o'ziga o'zi kadr tayyorlash strategiyasi. Xo'p, o'qishga boryapsiz, ta'lim olasiz va u yerdagi imkoniyatlarni ko'ryapsiz. U yerda qilinayotgan ishga kattaroq oylik berish mumkin yoki katta-katta kompaniyalar yaxshi sharoit qilib berish mumkin. Har xil ligotni periodlar, ligotalar bo'ladi sizlar uchun va sizni maksimal darajada olib qolishga harakat qilishadi. Davlat nima yutyapti? Davlat o'zi berayotgan pul o'sha ekonomikasi ichida aylanyapti. Ortiqcha tashqari chiqib ketayotgani yo'q. O'sha to'zi aylanyapti. Va shuni evaziga ular qo'shimcha investitsiya ham jalb qilishyapti. Sizlar shu studentlar tomonidan to'lanayotgan, qilinayotgan rasxodlar bu davlatga bo'lgan investitsiya. O'shaning uchun ham davlat har tomonlama plusda bu masalada. Keyingisi o'sha oxiri bitirgandan keyin agar sizni qiziqtira olsa, sizga o'sha joy yoqsa, qiziqtira olsa, siz o'sha yerda qolib, karyera qilishingiz mumkin va bu ham bu o'ziga o'z kadr tayyorlash. Xo'p, men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkin. Yevropa davlatida bir necha marta bo'lganimizda, ko'pgina Italiyadan qaytamiz, Rimdan. O'sha yerda yashab, o'sha yerda ishlayotganlar bilan ko'p uchganmiz. Savollar mana xuddi sizlarga o'xshab savollar berganman. Shu mashta ishlayotgansiz, qancha bo'ldi desam, 8 yil, 10 yil, 15 yil bo'ldi deganlar ham uchragan. O'sha yerda qolib, Italiyada ishlab, oila boqib, hammasi o'sha yerda ustroitsa qilishyapti va u o'sha odamlar aynan Italiyada o'qigan odamlar qolishyapti. Chunki to'satdan hech kim bizdan Italiya bor, o'zimiz ishlab ketib qolmaydi yoki joylashib ketib qolmaydi. O'shaning uchun savolingizga menimcha javob olasiz deb o'ylayman. Asosiy narsa bu chetdan odam jalb qilish. Turizm sohasini oladigan bo'lsak, turizm bu faqatgina turistdan jalb qilish emas-da. Именно студентский turizm bor. Misol uchun o'sha bitta katta sfera hisoblanadi, struktura hisoblanadi. Medtexnika sohasida magistratura o'qish qaysi davlatni tavsiya qilasiz? Medtexnika, meditsina hammasi shu Germaniya va Hindiston. Endi Hindiston haqida bugun gapirmaymiz. Hindistonda ham qisqacha aytib o'taman. Hindistonda ham juda ko'plab hamkorlarimiz bor. Aynan meditsina sohasi bo'yicha, IT sohasi bo'yicha Hindistondagilar universitetlar top hisoblanadi, o'zingizlar bilsangiz kerak. O'shaning uchun buni radiyda gaplashishimiz mumkin. Sizlarning xizmat haqingiz qancha bo'ladi? Bu endi hammaga individualni, universitetga qarab, davlatga qarab 1.5-2 milliondan boshlab 3-4 million so'mgacha bo'lishi mumkin. Bu o'zi alohida siz tanlagan yo'nalish, siz tanlagan davlatga qarab, qilinadigan ishga qarab belgilanadigan summa. Xo'p, meditsina bo'yicha javob berdik. Xitoydagi 100% grant universitetlari bor, imtihonlarsiz degan gaplarga nima deb o'ylaysiz? Xo'p, yana mavzudan chetlashar ekanmiz. Xitoyda 100% grantlar bor narsa, bu yolg'on emas.
Fakat yine o'sha sizlarga endi informatsiya berilayotganda bitta punktiga ahamiyat berishingiz kerak. O'sha punktda aytilganki, bir yili til kursi o'qiysiz va o'sha til kursi o'qiyotgan paytingizda o'qiganingizdan keyin HSK 4 yoki shu 3 mana shunday o'zining punktlari bor. Ma'lum bir balli yig'ishingiz kerak. HSK 80, HSK 100, HSK 120 balli o'sha yig'ishingiz kerak. Agar shu balli yig'olsangizgina o'qishingiz tekin bo'lishi mumkin. Boshqa holatda bu narsaning imkoni yo'q. Menimcha shu bir yarim yil oldin ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak, ko'zi tushgan bo'lsa kerak, internetda bu masala juda ham katta ajiotaj bo'ldi. Aldanib qolganlar bo'lgan ekan, endi mana shu masalada o'qish yoqmadi, aldashdi degan narsalar bo'ldi. Bu kak bir xushyorlik davr talabi, o'shaning uchun topshirayotgan joylarda hamma aspektlarni so'rab olinglar. Rostdan grantmi, qanaqa holatda grant bo'ladi-yu, qanaqa holatda grant ola olmaysiz va shu ola olmaydigan tomonlarga xushiy variantlarga ham tayyor turishingiz kerak. Chunki ko'p narsa studentning o'ziga bog'liq. O'sha Yevropada ham, o'sha Xitoyda ham bir xil sistema. Agar local til, ya'ni mestni tilini bilsangiz, o'qish tekin bo'lishi mumkin. Bu ham hamma universitetda emas, ba'zi birlarida. Irlandiya bakalavriga IT yo'nalishiga grant ko'rish. Xo'p. Aslında Yaponiyada qanday o'qish yo'nalishlarida o'qigan yaxshi. Afsuski, Yaponiya bilan biz hali hamkorligi ega emasmiz. Xudo xolisa, balki Yaponiyada hamkorlik universitetlarimiz paydo bo'lsa, yangi chiqsa, albatta bu haqida biz ana o'sha Instagram, Telegram kanallarimizda ma'lumot qilib e'lon qilishni boshlaymiz. Germaniyada magistraturada o'qish haqida ham ozroq ma'lumot bera olasizmi? Albatta, o'sha berdik. Ma'lumot o'sha hammaga bir xil, bakalavr, magistr bir xil. Magistrga iloji boricha C1 sertifikati bo'lishi kerak. Agar C1 sertifikati bo'lsa, bemalol grant asosida nemetskiy gazudarsini vuzlarga o'qishga qabul qilinishingiz mumkin. Bu ham yo'nalishga qarab, yo'nalish masalasida juda ham bir nozik tema, ajin tanlashimiz kerak o'tirib. Xo'p, assalomu alaykum. Men shu yil universitetni bitiraman, magistratura Yevropada o'qimoqchiman. Menda baholam 86 plus, AZT'lam, Yevropada 100% grant, 3 ehtimol qanaqa? Germaniya, Angliya, Fransiya. Xo'p, Germaniya bilan Angliyaga biz apply qilib berishimiz mumkin. IELTS bilan ham Germaniyada tekin o'qishlarimiz bor. Bu narsa praktikamizda bo'lgan. Iltimos, agar bir vaqtingiz bo'lsa, dushanba kundan ofisimizga kelib, bu haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Aytganimizda apply qilinadi. Agar hamma tomonlama xarajat haqida to'g'ri keladigan bo'lsa, uje grant asosida o'qish olib kirib qo'ya olamiz. Xo'p. Logistikaning aynan air transportation sohasida master topsa bo'ladimi? Aynan air transport sohasida master topishga qiynalyapman. Xo'p, bu sohada menam ozgina qiynalaman. O'shaning uchun именно aytganingizda shu air transportation sohasida masters hali bizani praktikamizda bo'lmagan. Faqatgina aviatsiya yo'nalishi bo'yicha Birlashgan Arab Amirliklaridagi Dubay shahridagi universitetga yuborganmiz, lekin boshqachasi bo'lmagan. Agar qattiq qiziqish bildirsangiz, bizani kompaniya operatorlari Adjene siz uchun research qilib topib, agar qo'ldan kelsa, qilib berishimiz mumkin. Xo'p, Dubaydagi universitetlar qaysi birini tavsiya qilasiz, xususan business management sohasida? Xo'p, Dubaydagi universitetlar haqida ham qisqacha aytib o'taman. Dubayda juda ham ko'p har xil davlatning branch universitetlari mavjud. Masalan, University of Wollongong bor, bu Avstraliya universiteti, Heriot-Watt bu Shotlandiya universiteti, American University in Dubai, Canadian University degan universitetlar bor, bular hammasi chet davlatlardan kirib kelgan universitetlardir. O'zini local universitetlari ham bor, lekin ular unaqa popularnostga ega emas, chunki mana bu Wollongong, Heriot-Watt universitetlari o'zini juda qattiq targ'ib qilib, katta reklama byudjet ajratishadi. Xo'p, men tavsiya qilishim mumkin bo'lgan 3 ta universitet Dubaydan, shu birinchisi University of Wollongong, ikkinchisi Canadian University in Emirates, uchinchisi American University in Dubai. Mana shu 3 tasi mana fikrim bo'yicha top universitet hisoblanib, o'sha yerga kirishingiz mumkin. Keyin Canadian University ham bitta katta plusi, Kanadadagi universitetda o'qiganingizdan keyin siz bemalol Kanadaga period qo'yishingiz mumkin, 2-chi yoki 3-chi kursdan keyin yoki vabshe magistraturaga period qo'yishingiz mumkin va bu viza olish imkoniyatini ancha balandlashtiradi. Xo'p, AQShda IT yo'nalishida qanaqa qilib o'qisam bo'ladi? Bepul yoki arzonroq universitet yoki institutlar bormi? Qancha pul kerak? Qancha pul kerak? Bu juda ham bir aktualni savol va har kuni har soatda duch keladigan savolimiz. Ko'p pul kerak. Chetda o'qimoqchi bo'lganlar haqiqatda ko'p pul kerak. Chunki rasxodlar o'ta kichkina emas. Chetda o'qiganingizdan keyin o'sha aytganimdek kontraktdan tashqari
qo'shimcha vizit olib bo'ladi. Chet ellik student bo'lganligi sababli majburiy sug'urta bo'ladi. O'zi hayotda sug'urta qilib qo'yishingiz kerak. Plus shu uyga to'lashingiz kerak kvartiraga yoki obrazitsiyaga, bu ham o'z tanlovingizga qarab yeb ichish, yurish turish hammasi bu rasxoddan iborat. O'shaning uchun qancha ko'p pul shuncha yaxshi. AQShda IT yo'nalishi juda ham aytgandek keng tarqalgan, o'sha Silicon Valley, katta hamma IT holding korporatsiyalar o'sha yerda joylashgan. O'shaning uchun yaxshi o'qishlar ham juda ham ko'p. Endi minimal zatratingiz Amerikada где-то bir 12.000-15.000 dollar atrofida bo'ladi. Iskandar aka, Yevrosoyuz davlatlarida bakalavr 100% grantlar bormi? Aytayotganimizdek bor. Italiya, Germaniya, Chexiyada 100% grantlar bera olamiz. Med bo'yicha IELTS bo'lmasa Ukrainada o'qisa bo'ladi. Top 520 universitetlarda. Afsuski, Ukraina bilan bizning hamkorligimiz yo'q. O'shanga bu haqda bir fikr bildirishga menimcha ojizman. Siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi? Xo'p, biz bilan bog'lanish juda ham oson. Kompaniyamizning nomi StudyPoint, Instagram, Facebook, Telegram hamma joyda bizning kanallarimiz, o'zimizning stranichkalarimiz bor. Kirib, bemalol kuzatishingiz mumkin. Yangiliklar post qilib turamiz. Hamma shu viloyatdagi bizning ofislarimiz manzillari yozilgan. U maslahat ham o'zingiz qaysi ofisimiz yaqin bo'lsa, o'sha Qarshimi, Urganchmi, Qo'qonmi, Samarqandmi, Toshkentmi, qaysi bir yaqin bo'lsa, o'sha yerga kelib, bizani kvalifitsirovanli konsultantlarimiz tomonidan beriladigan konsultatsiyani olishingiz mumkin va o'sha o'z kerakli qaror qabul qilganingizdan keyin o'sha hujjatlaringizni tayyorlab, hammasini boshlaymiz, xudo xolisa. Yaponiyada qanday yo'nalishda o'qigan yaxshi? Yaponiya bilan ishlamaymiz, aytib o'tdim. Xo'p, Moskvadan tomosha qilyapmiz. Rahmat, xursand bo'ldim. Zavuchinda o'qiyman, Gulistonda Yevropaga period qilsam bo'ladi yo'nalish iqtisodiyot. Albatta, period qilish iloji mavjud. Period qilish uchun bizga asosiy kerak bo'ladigan narsa bu siz tomonidan beriladigan transkript. Transkript baholaringiz kerak bo'ladi bizga. I o'sha transkriptdan kelib chiqib biz qaysi universitetga period qilish mumkin, qaysi mumkin emas, buni tavsiya qilishimiz mumkin sizga bu masalada. Okay, finance sohasida qaysi davlatda o'qishni tavsiya berasiz? Xo'p. Finance sohasi endi har bir davlatda menimcha keng rivojlangan. Bu finansistlar har tomonlama har joyda kerak. O'shaning uchun почти hamma davlatda finance sohasida o'qishingiz mumkin, faqatgina o'zingizga kerakli bo'lgan davlatni tanlasangiz yoki ko'nglingizga yaqin bo'lgan davlatni tanlasangiz eng ma'quli mashi. Biz konsultatsiya berayotganda o'zim ham ko'p bu narsaga urg'u beraman. Fakultet tanlash bilan davlat tanlashda adashish kerak emas. Men o'zim Malayziya davlatida ta'lim olganman, Sergey universitetida kechikdim, bizda tanlov bo'lgan har xil universitetlar variantlarimiz bo'lgan o'sha Angliya, Amerika, Malayziya variantida bo'lgan, Xitoy bo'lgan variantida. Malayziyani tanlashimga birinchi sabab bu islomiy davlat bo'lganligi. Islomiy davlat bo'lganligi bizning mentalitetga yaqin. Ovqatlanish masalasida muammoga duch kelmaslikni o'ylaganmiz. Yani odamdan ongi buzilib ketmasligi uchun uydagilar tavsiyasi bilan Malayziyani tanlaganmiz. Bu birinchi narsa va bunda hech qachon afsuslanmaganmiz, chunki borgandan keyin uje ko'rib, uje yoqtiryapmasizlar bizga yoqqan va bizga davlat tanlashga aralashmaganligimizni his qilganmiz. Xo'p, fakultet masalasida odam agar o'ziga kerakli bo'lgan, o'zi qiziqqan fakultet tanlamasa, unda boshqa fakultet o'qishi foydasi ham bo'lmaydi, kerak ham bo'lmaydi. Chunki o'pitimizda bu narsani ham duch kelganmiz. Birikta do'stlarimiz o'sha Malayziya o'qiyotgan paytda o'qishga topshirishgan. Fakultetda lekin o'zi qiziqmaydigan fakultetda bo'lgan, uydagilarning qistovi majburlashi bilan biznes yo'nalishi topshirgan, lekin odamlar o'zi kakbi dizayn sohasi qiziqqan odam edi va vaqt o'tib bu narsani o'qib olmasdan qiziqish bo'lmaganligi sababli o'qish bo'lmadi. Shuning uchun men ko'pchilikka aytaman, farzandni bu yo'nalishga yoki bu sohaga qiziqtirish majburlash kerak emas. O'zidan so'rash kerak, ko'ngliga qo'rsoq ko'rish kerak. Xo'p, diplom qizil bo'lsa, IELTS 5 yarim, Italiyaga grant yutsa bo'ladimi? Italiyada 12 yillik ta'lim deb eshitdim, rostdan shunaqa maktabda bo'lmasa o'qigan bo'lsa kira olmaydimi? Xo'p. Bu ham Murod aka tomonidan juda ham bir to'g'ri savol bo'ldi. Albatta, Yevropada mana shu narsani aytuvchi xayolimdan ko'tarilibdi. Italiyada ta'lim 12 yillik ta'lim. Agar siz bizdan 11-sinf tugatayotgan bo'lsangiz
yoki litsey kollejni 2-chi kursini tugatib, institutga kirmoqchi bo'lsangiz, sizga maslahatimiz bu majburiy narsa. Foundation o'qishingiz kerak. Bu majburiy. Chunki foundationsiz siz bakalarga prima kirib keta olmaysiz. O'shaning uchun bu narsani o'qishingiz shart. Bu degani bu hech qanaqa grantdan mas'ul bo'lmaysiz. Grant albatta olasiz, xudo xolasa. Buni biz qilib beramiz. No foundation, bakalavr yo'nalishida olinadigan foundation bo'lishi kerak. Foundation ko'p joylarda pullik 3-4 ming, 5 ming yevro atrofida bo'ladi foundation. Uni ham o'sha ofisimizda batafsil ma'lumot berib to'xtalib o'tishimiz mumkin, tanlagan davlatingizga, shaharingizga qarab. I Germaniyada shunaqa narsa borki, Germaniyada ta'lim o'tdi ham 13 yillik. O'tdi 12 yil emas, o'tdi 13 yil ta'lim. O'shaning uchun Germaniyada borib o'qimoqchi bo'lganlarga birinchi bu tik 10 sinfni tugatgandan keyin boriladigan bu foundation kurs, bu faqat sal boshqacha nomlaydi bu narsani. Student kollej deb nomlanadi. Student kollej o'qiganingizdan keyin o'sha bemalol bakalavrga kirishingiz mumkin. Agar Rossiya universiteti haqida nimaga gapirmayapsiz? Nimaga ta'lim past darajadami? Yo'q. Rossiya haqida gapirsak, gap juda ham ko'p. Universitetlarni soni juda ham ko'p. Prosta bugun Yevropaning boshqa qismiga uklon bermoqchiligimiz sababli Rossiya haqida to'xtalib o'tmadik. Agar Rossiya qiziq juda ham ko'p bo'lsa, albatta bu haqda ajrim bir to'xtalib o'tishimiz mumkin. Xo'p, Rossiyada bizda Peterskiy texnologik universitetlar bilan hamkorligimiz bor. Sinergiya bilan hamkorligimiz bor imin Rossiya universitetlaridan. O'tga bemalol o'qishga kirishingiz mumkin. O'tda podfak degan narsa bor. Podgotovitelniy fakultet. Borganingizdan keyin birinchi podgotovka bo'ladi, keyin o'sha kirishingiz mumkin yoki o'sha rus tilini yoki ingliz tilini bilsangiz, talab o'tdi ham bir xil. Rus tilidan prosta imtihon bo'ladi, ingliz tilidan IELTS bo'ladi. IELTS topshirib kirishingiz mumkin. Iskandar aka, siz oldingizga yana bir marta chiqaman. Hozir sizga 2-3 ta yangiliklarim bor. Xo'p. Xo'p, jonli efir ko'rib o'tirgan paytimda biz alohida hozir Sheka degan bizani o'zimizni muxlisimizga, kuzatuvchimizga rahmat deymiz. Sababi ular birinchi bo'lib bizada super chat tizimidan foydalandilar YouTube'da. Shunaqa joylari bilan e-faktor qo'llab-quvvatlayotganingizdan xursandmiz. Va ikkinchi yangiligim boshida Najot ta'limdan yutib olgan grantlarni egalarini Telegram kanalimizda e'lon qildi. Xudo xolasa uni Instagram, Facebook'larda ham post qo'yishadi hozir bolalar. Va uchinchi yangiligim shunaqa foydali ma'lumotlarni uzatayotganingizdan juda ham xursandmiz. Iskandar aka, men o'zim ham orqada o'tirib juda ham Yevropa haqida, Kanada, daje Amerika, Hindistonlar haqida ham foydali bilimlar bilan olishasiz. Sababi ko'rayotganman, siz o'zimiz ham o'qishga qiziqamiz shu universitetlarda. Ancha foydali kontent bo'ldi. Agar sizlarga ham ushbu videoyimiz, webinarimiz manzur kelayotgan bo'lsa, yoqayotgan bo'lsa, albatta videoga Iskandar aka hurmatlariga like bosishni va do'stlaringizlar bilan ulashishni va o'zingizlarni, fikrlaringizni qoldirishni umuman unutmanglar. Xo'p, rahmat. To'xtagan, davom etamiz. Xo'p, yana savollarni o'qishni davom etamiz. Assalomu alaykum Iskandar aka. Umuman Yevropada qaysi mamlakatlarda bepul ta'lim olish mumkin? Imkoni bo'lsa bir qator sanab o'tsangiz va qanday talablar qo'yiladi? Agar webinarimizni kuzatayotgan bo'lsangiz, bu haqida biz ko'p aytib o'tdik. O'sha birinchi o'rinda hozir Italiya ketyapti. Juda ham qulay sharoitlar qilib berishyapti ular. Tekinga o'qish, plus stipendiya. Germaniya davlati, Germaniya haqida azaldan o'sha ko'pchiligi ma'lum, chunki grantlar eskidan bor u yerda. Chexiyada shu lokal tilni bilgan, chex tilini bilganlar uchun grantlar mavjud. Yoki ularda значительный summada kontrakt bo'ladi, misol uchun 300-400 yevro bo'lishi mumkin, 600-700 yevro bo'lishi mumkin. Bu bizani universitetlardan narxi bir xil daraja, o'shaning uchun bu juda ham yaxshi ko'rsatkich. Keyin nobodo chex tilini bilmaydiganlarga xuddi shu tavsiyamiz, birinchi borib til kursi o'rganiladi. Til kursi o'rganib tugatganingizdan keyin, kerakli bilim olganingizdan keyin davom ettirishingiz mumkin. Xo'p. Assalomu alaykum. Iqtisodiyot sohasi magistr o'qish uchun qaysi davlatga borgan ma'qul? Hamma davlatga. Qaysi davlatda grantga ketish yoki arzonroq o'qishga ketish mumkin deb ayta olasizmi? Aytib o'ta olasizmi? Xo'p. Hozirgi kunda aytganda o'sha Yevropaning shu 3-ta davlatiga borishingiz bo'ladi, keyin qo'shimchasiga yana Xitoyga borishingiz mumkin. Xitoy davlatida u yerda ham o'sha 1+4 programmasi mavjud, 1 yil til kursi o'qiysiz va 4 yil bakalavr o'qishingiz mumkin.
Buni ham juda katta plyuslar mavjud. Xitoy hozir eng rivojlangan davlatlar top davlatlarga kiradi. Ekonomikasi bo'yicha ko'pgina yaxshi tomonlarda, ular o'zini ancha yaxshi rivojlantirib olishgan. Shuning uchun ham u yerda katta o'qit olishingiz mumkin iminda Xitoyda. Keyin agar arzonroq o'qish, misol uchun qiziqtirsa, sizlarni bizga tavsiya qilishingiz mumkin bo'lgan davlat bu Malayziya. Malayziyada biz yaxshi hamkorligiga ega bo'lgan universitetlarimiz bu Mahsa universiteti, Inti universiteti, EPU, Sega universitetlari hamkorligimiz bor. Mahsa universitetidan iminda bizning kompaniya tomonidan topshirilgan studentlarga, talabalarga bepul foundation kursini biz va'da qilib, kakba qilib berishimiz mumkin. Grant asosida foundation. И undan keyingina уже bakalavr o'qishingiz mumkin. Bakalavrga ham topshirmoqchi bo'lganlarga 70%gacha skidkalarimiz mavjud. 70% ham chegirma berishimiz mumkin o'qishdan. Agargina baholaringiz yaxshi bo'lsa, yaxshi o'qigan bo'lsangiz, IELTS balan bo'lsa. Assalomu alaykum, men chet elda magistratura o'qimoqchi edim. IELTS 6+ dasturlashni o'rgatish o'rtacha bilan arzonroq qayerni maslahat berasiz? Agar aynan dasturlash bo'lsa, unda maslahatim Gollandiyani ko'rishingiz mumkin. Gollandiya variantida shu aytib o'tganimda juda ham bir IT sohasida keng rivojlangan, juda ham bir kerakli davlat. University of Twente o'sha tomondan qilingan investitsiyalarni yutib olsangiz biz ham faqatgina xursand bo'lamiz, chunki o'zbekistonlik hamyurtlarimiz shu dunyoga tanilgan IT kompaniyalar proyektlar qilsa, bu menimcha hammaga katta plus. Xo'p, Rossiyadagi Sinergiya universiteti, частный университетда masofaviy ta'limda o'qisa, O'zbekiston qabul qiladimi diplomini? Universitet akreditatsiyadan o'tgan. Xo'p, Sinergiya bo'yicha azgina bir ikkilamchi fikrlar mavjud. Iminni masofaviy ta'lim bo'yicha, chunki masofaviy ta'lim bizani O'zbekistondagi praktikada hali qo'llanilmagan. O'shaning uchun diplom o'chib o'tmasligi haqida men bir nima deya olmayman. Lekin albatta bu savolingizni inobatga olib o'rganib chiqishga va'da qilaman. Hop, period emas, Yevropada birinchi semestr yoki birinchi yillik grant almashinuv deganda o'qib kelsa bo'ladimi? Yo'q. Afsuski, grantlar 1 yillik grantlarga, 1 yillik dasturlar grantlar berilmaydi. Faqatgina to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, to'liq o'qimoqchi bo'lsangiz, o'qimoqchi bo'lsangiz, xudo xolisi o'sha grant olishingiz mumkin. Norvegiyada IT yo'nalishiga nima deysiz? Norvegiyada IT yo'nalishiga, xo'p, Norvegiyada IT yaxshi rivojlangan. Afsuski, Norvegiya, Shvetsiya davlatlari bilan bizning hamkorligimiz yo'q hozirgi kunda. Lekin xudo xolisa bo'lib qolish niyatim bor, niyatimiz bor. Xo'p, Begmajon Hakimov, fikringizni inobatga olamiz. Xudo xolisa savolingizni o'qib chiqishga harakat qilamiz, lekin savolingiz tepada qolib ketgan menimcha, o'qib olmayapmiz. Xo'p, Husanboy Nag'matjonov. Men elektronika sohasini yaxshi ko'raman. Internet orqali shu sohada o'qisam bo'ladimi? Rus tilini bilaman va qanday ular bilan bog'lana olaman? Xo'p. Elektronika sohasi o'sha IT sohasi deb men tushundim. IT sohasi bo'ladigan bo'lsa, onlayn kurslarni rus tilida olishingiz endi bu bizani sohaga sal aloqasi yo'q deb o'ylayman, chunki bizani ishimiz nimadan iboratki, biz chet eldagi oliy ta'lim muassasalariga kirishingizga yordam beramiz, grant olishingizga yordam beramiz. Shundan iborat. Xo'p. Norvegiya universitetlari haqida ham ozgina ma'lumot beramiz. Albatta, Norvegiya bilan xudo xolisa biz bir-ikki oy ichida hamkorlikni boshlash yo'liga qo'yish harakatini qilamiz. Bizani social page'lar, ya'ni Instagram, Facebook, Telegramlarda kuzatib boring. Agar yengillik bo'lishmi, sizga xabarim berib, xudo xolisa ma'lumot berib, uje o'qishga borishimiz mumkin. Malayziyani IT sohasini taklif qila olasizmi? Ha, Malayziyada IT sohasi bo'yicha kuchli universitetlar mavjud. Ulardan bittasi APU universiteti, Asia Pacific University. Bu universitetda juda ham bir kuchli IT sohalari bor. Cyber security, bu kiber bezopasnost sohasi juda ham kuchli, hozir jadal rivojlanmoqda bu soha ham. Chet elda qanday yo'nalishda o'qisa o'zibda ishlay olamiz? Yaxshi savol. Chet eldagi hamma yo'nalishda o'qishingiz mumkin, politikadan tashqari. Yurisdiktsiya, politika hammasi har davlatda o'zi individual tanlanganligi uchun bu sohada o'qimaslikni tavsiya qilamiz.
agar endi advokat bo'lmasangiz, boshqa bo'lmasangiz, atak shu IT sohasi, biznes, turizm sohalari bo'yicha o'qib turib, bemalol O'zbekistonga kelib ishlashingiz mumkin. Prezident bizani farmonli qonunlar bilan birgalikda hozir top 700 talik kirgan universitetlarning diplomlari daha nostrifikatsiyaga muhtoj emas. O'shaning uchun bu masalada uje ancha qulayliklar mavjud. Aytganim o'qishlar haqida, grant haqida biroz gapiring. Albatta, o'sha aytganimdek, IT sohasi Gollandiya va Irlandiyada hozir Yevropada rivojlangan, qolganlari uje Amerikalar. Endi grant olish uchun individual hamkorlik yondashishimiz kerak. Assalomu alaykum. Qizlarim 8 va 5-sinf chet elda o'qitsam bo'ladimi? Xo'p, endi 8-chi va 5-sinf bo'ladigan bo'lsa, ularni chetda o'qitmasligi hali tavsiya qilgan bo'lardim, chunki ular hali yosh. Ba'zi dunyo qarash o'zgarib ketmasligi uchun, bizning o'zbek mentalitetidan, o'zbekchiligimizdan chiqib ketmasligi uchun avvalambor maktabni bu yerda tugatishni tavsiya qilgan bo'lardik. Bota tugatgandan keyin xudo xolisa uje foundation kurslariga, bakalavrga yoki magistraturaga biz tavsiya qilishimiz mumkin. Savolingizga o'zimmi fikrim bo'yicha javob bera olmayman. Endi hamma har xil fikrlaydi, bir xillarga, misol uchun oddiy holat bo'lishi mumkin. Men uchun bu sal nima bo'ladi? Noodatiy holat. Xo'p, sinergiya haqidagi savolga befarq qaramagan uchun katta rahmat, jonim. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Rossiyadagi Higher School of Business Visha School ekonomikadagi grantlar haqida ma'lumot bera olasizmi? Xo'p, buni bekitmayman. Rossiya bilan biz ishlashni faqatgina 2019-yildan boshladik va bu aynan Rossiya destinationni men o'zim emas, biz ana shu ofisdagi menejerlarimiz ajdalni o'rganib chiqishgan. O'shaning uchun maslahatim, endi Rossiya haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, unda ofisimizga tashrif buyurishni so'rab qolamiz. Xo'p, o'g'lim 12 yosh. Biznesga qiziqishi baland. Hozir Moskvada o'qiydi. Matematikani norm, grammatikani qoldirmay oladi. Men bolamni qayerda o'qitishni maslahat berasiz? Endi bolangiz uje Rossiyada o'qiyotgan ekan, menimcha o'sha yerda davom ettirganlarim yaxshi. Agar Rossiyadagi ta'lim sizni qoniqtirmayotgan bo'lsa, uje bolangizni qiziqishidan kelib chiqqan holda va sizning byudjetingizdan kelib chiqqan holda bizga ma'lum bir davlatni tavsiya qilishimiz mumkin. Gollandiyadagi aytgan IT universitetingizga tekinmi? Yo'q, universitet kontrakt asosida, universitet kontrakt asosida University of Twente, GAG University of Applied Science, bu hammasi kontrakt asosida o'qish bo'ladi. Lekin shunaqa plus tomoni borki, agar 1-yildan keyin siz o'zingizni yaxshi tomonlardan ko'rsata olsangiz, chet eldagi universitetlarda financial aid degan narsa bor. Bu narsa sizga ma'lum bir chegirani olib berishi mumkin yoki o'qishingizni mutlaqo tekin qilib berishi ham mumkin. Bularning hammasi o'sha borganingizdan keyin o'zingizga bog'liq bo'ladigan narsa, lekin 1-yil albatta bu 100% pulli. Shvetsiyada ham ishlab, ham o'qisa bo'ladimi? Qaysi institutlarni tavsiya qilasiz? Savdo marketing biznes sohalarida o'sha sal oldim aytib o'tganimdek, Shvetsiya va Norvegiya bilan hali gechom hamkorlikka ega emasmiz, lekin xudo xolisa tez kunda ma'lumot berib qolishimiz mumkin. Hozir biz izlanishdamiz. İzlanishdamiz va xudo xolisa siz so'ragan o'sha yo'nalishdan destinationni topishimiz mumkin. Noldan biznes boshlagandan keyin o'qish kerak emas deb o'ylayman. Endi bu to'g'ri, bunaqa fikr ham bo'lishi mumkin hammada, lekin baribir ta'lim zarar qilmaydi, chunki mana nimaga o'qish kerak degan savollar bizga berishadi ko'pchilik. Bir xil eshitib olgan Steve Jobs, Mark Zuckerberglar o'qish tugatmagan, o'qish tashlab ketgan degan savollar ham ko'p tushadi. Xo'p, ta'lim bizga nima beradi? Ta'lim bu faqatgina bilim emas, faqatgina teoriya emas. O'ttigi birinchi narsa bu networking. Misol uchun chet elda o'qiyotganingizdan keyin atrofingizda har xil davlatdan keyin talabalar, har xil davlatdan keyin studentlar bo'ladi va ular bilan siz ko'rishib, gaplashib, dunyo qarashingizni o'zgartirishingiz mumkin. O'zbekiston muhitida yashab turib, chet elga borib o'qiganingizdan keyin dunyo qarash albatta samasaba o'zgaradi va bu sizda uje yangi g'oyalar tug'ilishiga sababchi bo'lishi ham mumkin. Bu birinchi eng oddiy elementar aspekti. Ikkinchi eng kerakli narsa bu yuzkovi baryer. Misol uchun O'zbekistonda siz 3-4 soat ingliz tilida o'qisangiz ham atrofingizda faqatgina o'zbeklar va faqatgina o'zbekcha uje speaking o'zbekcha gaplashib yurasiz. Uje hech qanaqa praktika bo'lmayapti sizda. Chet elda esa xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham uje chet tilida gaplashishga majbursiz, chunki elementar uje kafega kirganingizda ham magazinga chiqqaningizda ham hammasiga uje o'sha local til, ya'ni o'sha mestni qaysi tili bo'lsa, shuni gapirishga majbursiz. Boshqasiga siz ishingiz bitmaydi va bu sizda bora-bora yuzga baryerni yo'qotishda yordam beradi.
Üçüncü narsa top rating degan narsa bor. Endi afsuski bizning universitetda bu reytingga hali kirishmadi. Xudo xolasa seni kirib qolishadi. Top shu mintali top 5 sali kirgan reytingda universitetda o'qish imkoniyati. Bu juda ham katta narsa. Kelajak karyeringizda bu juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Katta rol o'ynaydi bu narsa. To'rtinchisi ta'lim metodikasi. Praktika masalasi, ta'lim metodikasi chet elda bizningdan ancha kuchli desa ham mubolag'a bo'lmaydi chunki chet elda mana bitta elementdan olib qaragan narsamiz o'qiyotganingizda faqatgina fakultetingizga doir fanlar bo'ladi. Ortiqcha hech qanaqa fanlar bo'lmaydi o'tdi. IT sohasi bo'lsa faqat IT bo'yicha dars o'tiladi. Turizm bo'lsa faqat turizm. Mana shu tomondan chet elda o'qish ancha katta plus. Biz boshlashdan oldin ham loyiha ideyali bo'lishi kerak. I bu narsaga siz o'qib bilim olganingizdan yetib kelishingiz mumkin. Xo'p, Chexiyada IT sohasida o'qishga maslahat berasiz albatta. Chexiyada hamma soha juda ham keng va yaxshi rivojlangan. O'tib o'qib turib, karyera qilish imkoniyati mavjud. Masalan, bitta sir ochaman. Chexiya davlatida hozir kadr yetishmovchiligi bo'yapti. Chexlar inostranstvdan ishga taklif qilishyapti. Nimagaki o'zining lokal aholisi boshida o'ta chiqib ketib qolgan ishlashga va Chexiyada o'z ishchi kuchi juda ham kamayib ketgan. Shuning uchun ham o'tga borib turib karyera qilish imkoniyati mavjud. Assalomu alaykum. 2-chi kursdan grant yutishga nimadan tayyorlashim kerak? Xo'p. Afsuski, 2-chi kursdan grant olish imkoniyati sal pastroq. 0 dan boshlab qilishingiz men tavsiya qilgan bo'lardim. Xo'p, university scholarship haqida nima deysiz? Hech nima deya olmayman bu haqida. Study pointga hamkorlik yo'liga qo'yilgan qaysi mamlakatlar universitetlarda ham o'qib, ham ishlash mumkin. Xo'p. Bu masalada qarang. Ham o'qib, ham ishlash bir 3-4 ta joyda mumkin emas. Misol uchun Malayziyada ishlash mumkin emas. Keyin Xitoyda hozir ishlash mumkin emas ko'p joyda. Koreyada 6-chi oydan keyingina ishlash mumkin. Men davlatiga qarab. Ko'p joyda ishlash zapret qo'yilgan bakalavr talabalariga. Nimagaki odam o'qish paytida o'qishdan boshqa narsaga chalg'amasin degan maqsadda bu narsaga qo'yilgan. O'shaning uchun Xudo xolisa agar ishlash niyatingiz bo'lsa, part-time job olib o'qish bilan ishlasam ishlatib olsangiz qilganingiz yaxshi. 23 yoshda men o'qisam kechmasmi? O'qish uchun hech qachon kech bo'lmaydi. Albatta, 23 yoshmisiz, 30 yoshmisiz, 40 yoshmisiz, agar sizda o'zingizga bu narsaga qiziqish bo'lsa, o'zingizda jilaniya bo'lsa bo'ldi. Bundan boshqasi kerak emas. Agar jilaniyingiz bo'lsa bo'ldi, unda o'qisangiz bo'ladi bemalol. Assalomu alaykum. Germaniyada eng rivojlangan 3 ta sohani ayta olasizmi? Albatta, bu birinchisi meditsina, ikkinchisi injeneriya. Именно automotive engineering, chunki ko'plab bilamizki, ko'plab katta-katta avtokonsernlar, ya'ni BMW, Mercedes bular hammasi Germaniyada joylashgan va ularga engineering sohasida o'shaning uchun kadrlar juda ham kerak va juda ham kuchli praktikalarga ega bo'lishi mumkin yo'qda. Uchinchisi bu biznes, biznes endi hamma joyda rivojlangan. Ma'lumotlar uchun katta rahmat. Shvetsiyada magistraturaga turizmga yoki biznes sohasiga kirish uchun IELTS kerakmi? Keyin 100% grant olsa bo'ladi, rahmat. Alloh ilmingiz ziyoda qilsin. Rahmat kattakon yaxshi tilaklar uchun. Alloh sizni ziyoda qilsin. Xo'p, Shvetsiyada afsuski grant yo'q. O'tda men bilgan universitetlarim, men hamkorlik qiladigan universitetlar hammasi kontrakt asosida va yillik kontrakti taxminan 15, 16 ming, 18 ming dollarga teng. Lekin Shvetsiyada turizm sohasini bitirganingizdan keyingi karyeringiz bu qilingan ta'limga qilingan investitsiyani 100% o'zini oqlaydi deb bemalol ishonch bilan ayta olmayman. Yaxshi o'qisangiz. Chunki Shvetsiyada o'qigan ko'pgina talabalar o'sha mehmonxonalarda top-top joylarda ishlashadi. Menejer bo'lib, ish boshqaruvchi bo'lib. Shuning uchun bu katta opportunity. Xo'p, Koreyada IT sohasini tavsiya berasizmi? Javob uchun rahmat. Albatta. Koreyada hamma sohani tavsiya qila olaman. Koreyada IT sohasi ham juda ham keng rivojlangan va bemalol borib o'qishingiz mumkin. Yaxshi-yaxshi universitetlarimiz bor, misol uchun KAIST degan universitet bor. Bu top elitaliga adashmasam kiradi. Adashmasam top elitaliga 100 talik kiradi.
o'tdi o'qiş ko'pchilikning orzusi, chunki o'tdi o'qiş mutlaqo bepul va qo'shimchasiga stipendiya mavjud. Lekin o'tdi kirish uchun talablar juda ham baland. IELTS kamida 7 bo'lishi shart. IELTS 7 dan past bo'lsa, application rasmiy tayyor qilmasligi ham mumkin. 100% deyman, lekin mumkin shunaqa ehtimol ham bor. Bakalavrga qanaqa yaxshi universitetni taklif qilasiz? Yevropamda IELTS bor. Xo'p, IELTS bo'lsa, unda Italiyadagi o'sha University of Bologna, Tor Vergata, Sapienza'nı tavsiye qilishim mümkün ve bu üniversitelerde biz de sizge 100% grant bilan birgalikda yıllık 5100 stipendiya berishimiz mümkün, 5100 euro. Assalomu alaykum, Arab davlatlarida o'qishni xohlayman. Magistraturada buning uchun arab tilini bilish kerakmi? Ingliz tili o'zi yetarlimi? Xo'p, agar arab davlatlariga to'xtaladigan bo'lsak, unda men sizga faqatgina Birlashgan Arab Amirliklarini tavsiye qilishim mumkin, chunki qolgan bilan biz hamkorlik ega emasmiz. Shuning uchun maslahatim faqat Dubai. Здравствуйте, самая востребованная профессия в Европе. Xo'p, востребованный hamma professor востребованный sport. Endi aynan bu sohada ishlamaganligim uchun men bu narsani ko'rib chiqmagan ekanman. O'shaning uchun bir savol tashlab o'tamiz, sen bo'ladi. Angliyada foundation o'qish uchun kavadan necha olish kerak? Angliyada foundation o'qish uchun kamida necha olish kerak? Xo'p, aynan nima savol? Endi sal tushuna olmay qoldim. Nima necha bo'lishi kerak? IELTSmi, boshqasimi? Universitetlar qancha kamishon olasizlar? Xo'p, bu yerda endi biz ko'proq grant haqida gapiramiz. Hozir grant haqida gapirayotganimiz uchun hech qanaqa o'tdi kamishon degan narsa yo'q. Assalomu alaykum. Xitoyda Alibaba Business School'da e-commerce'ga o'qish bo'yicha nima deb o'ylaysiz? Rahmat oldindan. Albatta, bu juda ham zo'r imkoniyat. Agar kelajagingizni Alibaba bilan bog'lamoqchi bo'lsangiz, bu sizga birinchi zinni bo'lib bera oladi. Birinchi zinni bo'lib bergandan keyin, xudo xolisa, o'qish yaxshi tugatsangiz, bemalol o'sha yerda qolib ishlashingiz ham mumkin. Alibaba deyman, iminda. Xo'p. Lüksemburg'da o'qish haqida gapira olasizmi? Lüksemburg. To'g'risini aytsak, Lüksemburg haqida hech nima deya olmayman o'qish bo'yicha, chunki bu yo xalani oyoq yemagan joyda sam endi sal noto'g'ri bo'lar edi. Shunaqa Lüksemburgga o'qishga menimcha O'zbekistonga kim yuborib ko'rmagan bir ko'rish kerak edi, xolisa. Lekin Yevropada yana yengilligimiz bor, xolisa. Mana yaqinda Bosniyani universitet hamkorlarimiz chiqishyapti. O'rganib chiqdik. Bizlar xodimlarimiz borib kelishdi va ko'ngli to'qtsa ham bo'ladi. Xudo xolisa Bosniya haqida yaqin kunlarda e'lon qilamiz kanallarimizda, lekin Lüksemburg haqida o'rganib chiqish kerakligini yaxshi taklif. Shvetsariyada grant yutishimga oid qanaqa bizneslar? Yo'q, Shvetsariyada menimcha grant yuta olmasangiz kerak deb o'ylayman. Bu narsa men o'zimni ko'zim yetmaydi, chunki ular kommersiya universitetlar va aslanom, ya'ni kommersiya o'qishlar grant berishga qiziqmaydi. Ko'proq shu kadr tayyorlashga fokus qilinishadi. Fokus areasi boshqa. Magistratura bosqichini lingvistika sohasi bo'yicha bu yil bitiradigan talabalarga davom ettirish uchun qaysi xorij davlatini tavsiya qilasiz? Yoshim 24. Xo'p, agar magistratura sohasini, shu magistratura bosqichini bitirayotgan bo'lsangiz, menimcha uje o'qish davom ettirmasdan ishlagan yaxshi, chunki uje payt kelib qopti. Universitetlar qancha? Sardor Bedaratov juda ham ko'p qiziqdingiz shu savolga. Hurmatli M-Factor IT sohasida. Xo'p, savol berishdi, javob berishdi uje. Bo'ldi, bo'ldi. Ochish azgina qiyin bo'lib ketyapti deb o'tdi. Sekin bo'lib ketyapti. Xo'p, u mana bu zo'r savol bo'pti, lekin Germaniyadagi bank statement haqida ma'lumot bera olasizmi? Bank statementsiz ketsa bo'ladimi Germaniyaga? Xo'p, Germaniyada haqiqatda bizani O'zbekistondagi ko'pchilikni cho'chitadigan narsa bu bank statement. Chunki u yerga oddiy bank statement emas, iminda blokshot qo'yishingiz kerak. Bu narsada biz yordam beramiz. Germaniyadagi qanaqa bo'ladi bu narsa? Germaniyaning ma'lum bir bankidan talabaning nomiga hisob raqami ochiladi.
Ve aynen şu hisob raqamiga birinchi yil o'zida kamida 10250 yevro qo'yilishi shart. Ve bu pulni siz yil davomida oyma-oy yechib olishingiz mumkin. Siz rasxodlar hisobi chiqariladi, o'sha hisob bo'yicha sizga pulni shaxsiy kartangizga o'tkazib berib turishadi. O'shaning uchun bu iloji yo'q. Boshqa davlatlarda esa buning iloji bor. Misol uchun Visa kartangizda hisob raqamini ko'rsatib turib buni keyin yechib olishingiz mumkin. Lekin Germaniya masalasida bu narsa majburiy, shart va busiz hech qanaqasiga ilojisi yo'q. O'shaning uchun bloksheet obligatsiyasi bo'lishi kerak. Xo'p, dizayn sohasidagi qaysi davlatlarda buzani tavsiya qilasiz? Dizayn sohasida iminni qanaqa dizayn iminni web dizaynmi yoki grafik dizaynmi, landshaftni dizaynmi, arxitektur dizaynmi ular hammasini o'zining yo'nalishi bor. Xo'p, agar iminni dizaynni misol uchun qaraydigan bo'lsak, ko'pgina bolalarimiz bizani Sapienza universitetini maqtashyapti, Italiyadagi borganlar, o'qiyotganlar. Hammasi o'sha tavsiya qilgan bo'lardi mana o'sha yaxshi. Sapienza universiteti. I o'sha Gollandiya universitetlari ham yaxshi. Yevropaga ketmoqchi bo'lganda pasportdagi boshqa davlat deportini aloqasi bo'ladimi? Xo'p, deport sohasi, deport temasi bu juda ham bir nozik tema. Albatta, pasportga kiritganingizda har bitta davlatda o'zining anketasi bordi. O'sha anketada to'ldirayotganingizda pasportga kirishdan oldin obligatoriy savollari bor. Qaysi davlatga apply qilgansiz-ku, visa rejection bo'lgan. Qaysi davlatga topshirgansiz-ku, anaqa bo'lgan. Qaysi bir anaqa deport bo'lgansiz yoki bir rejection bo'lgan, bularning hammasi inobatga olinadi va buni sababini siz to'liq ko'rsatib berishingiz kerak. O'shaning uchun bu masalada juda ham bir nozik, buni ko'rishingiz kerak. Xudo xolisa, bizdagi hujjat topshirayotganda bu lekin viza olish ehtimolini sal nisbatan pasaytiradi oddiydan ko'ra. Xo'p. Savollar. O'g'lim 6 sinfda o'qishi nima qilish kerak? Agar farzandingiz 6 sinf bo'lsalar hozir uni maslahatim hozirdan uje til o'rganishga bering farzandingizni, til o'rgansinlar. Qiziqishlaridan kelib chiqib yo'nalish tanlasinlar. Yo'nalish tanlagandan keyingina uje siz o'ylashingiz mumkin bu haqida, chunki hali 6 sinf bo'lsa juda ham vaqtli bu temada o'ylash uchun. Nu, hozirgi birinchi qadamlaringiz faqatgina shu til o'rganishga yo'naltirilsin va kerakli soha tanlashga yo'naltirilsin. Sağ olun. Bo'ldi, xo'p. O'sha ota bey aytganlaridek xudo xolisa mana konkurs e'lon qilamiz. Endi e'lon qilamiz, bu haqida Instagram shartlari haqida. Ha, shartlarni oxirida aytamiz. Xo'p, konkursimiz nimadan iboratki, xudo xolisa mana bizani kompaniya tomonidan bitta odamga bepul ta'lim biz ajratamiz. Turkiya davlatida mutlaqo bepul ta'limni e'lon qilishimiz mumkin. I shartlarni xudo xolisa aytib o'tamiz yaqin orada. Xo'p, savollar kelib, savollar qaytadigan bo'lsak. Bank sohasida qaysi univer va davlatni tavsiya qilasiz? Agar aynan bank sohasi bo'ladigan bo'lsa, uni tavsiya qilishim mumkin bo'lgan universitetlar bu Angliyadagi universitetlar, chunki Angliyada juda ham katta banklar mavjud va o'shal orqali praktika olishingiz mumkin. Bu Brunel universiteti bo'lishi mumkin, bu Angliya Ruskin bo'lishi mumkin, Hertfordshire, County, Kingston universitetlarini tavsiya qilishim mumkin. Bularning hamma universitetlarda bemalolgina o'sha bankda o'qib, bank sistemasini o'rganib turib, o'sha yerda o'qib, praktika qilishingiz mumkin. Xo'p. Agar bakalavriatni tugatib, magistratura o'qimoqchi bo'lib turgan paytingizga qaytishni imkoni bo'lsa, qaysi universitetda o'qigan bo'lardingiz? Ayol 6-7. Men o'zim agar shaxsiy fikrimdan kelib chiqadigan bo'lsa, Angliyadagi universitetdan tanlagan bo'lardim. Bu shu adashmasam Durham yoki Brunel tanlagan bo'lardim. Nimagaki Angliyada ta'lim juda ham bir kuchli, bu yerda disiplina kuchli va iminni marketing sohasini tanlab o'sha yerda o'qigan bo'lardim. Assalomu alaykum. Italiyada grant yutish uchun IELTS necha bo'lishi kerak? IELTS kamida 5.6 bo'lishi shart. Aks holatda o'tga o'qishga kirib kira olmaysiz.
Xo'p, Iskandar aka, American University in Dubai'da o'qish uchun IELTS sertifikati kerak bo'ladimi? Bu yerda o'qish bo'yicha ozgina ma'lumot bersangiz, asosan stipendiya to'lov kontrakt turar joy. Xo'p, afsuski American University in Dubai'da hech qanaqa stipendiya va hech qanaqa как бы грантли yo'q. Otta vasanam bu private university, ya'ni частный вуз hisoblanadi. Частный вуз bo'lganligi sababli otta faqatgina kontrakt asosida o'qishingiz mumkin. Kontrakt narxlari 16.000, 17.000, 15.000 atrofida. Kirish uchun IELTS kamida 6 bo'lishi shart. Agar 6 bo'lmasa, unda kirish imkoni через подкурс orqali bo'ladi. Xo'p, Iskandar aka, sudlanganlik o'qishga kirishga zarari bormi? Bor, ma'lum bir davlatda. Buni Xitoy, chunki Xitoy sudlanmaganlik to'g'risida anaqa so'raydi, sertifikat so'raydi. Keyin Italiyada adashmasam bu narsa mavjud, sudlanmaganlik haqida spravka so'raydi. O'shaning uchun sudlanganlik bu sal nozikroq tema. Xudo xolosa, endi buni ham balki hal qilishga harakat ko'ramiz. Iloji bor sudlanmagan bo'lishi kerak, iloji boricha. Xo'p. Turkiya universitetlari haqida ma'lumot bering. Xo'p. Turkiyada aytayotgandim, o'sha 30 dan ortiq universitetlarimiz bor, hamkorlik qiladigan. O'tta kontrakt narxlari 250-300 dollardan boshlandi, yillik kontraktlari. Bizani kompaniya bemalol bu narsaga yordam berishi mumkin kirishga. O'tta ham xuddi shunaqa 1 yillik sistema. 1 yil siz til kursi o'qiysiz, agar tilni bilsangiz, bilmasangiz, agar til kursi bilsangiz, ya'ni TOMER sertifikati bo'lsa yoki til imtihonini yaxshi o'ta olsangiz, unda bemalol primo bakalavr kirib turib, bakalavr o'qib ketishingiz mumkin. Turkiyadagi universitetlardan ko'pi Istanbul o'zida emas, atrofidagi shaharchada joylashgan. Bu Tekirdağ shahri, Sakarya shahri, Çankırı shaharlarida joylashgan atrofida. Sevgi Damasardan salom. Rahmat kattakon, sizga ham salom. Men jonajon joylarimiz ham bo'ldi, ikkinchi anaqamiz, uyimiz. Xo'p, Iskandar aka, biznes uchun Amerika yoki Yevropani maslahat berasiz. Xo'p, agar biznes yoki Yevropa yoki Amerika bo'ladigan bo'lsa, tanlovimiz obligatsiyali bu Amerika to'xtaladi, lekin Amerikada bizning eng katta to'siq bu viza muammosi. Agar viza muammosi bo'lmaganda, Amerika o'zbekistonlik talabalar uchun eng zo'r va eng qulay destination deb ayta olardim. Lekin viza olish shansi nolga teng demayman. 10 talabdan 3-ta 4-tasi olishi mumkin, ya'ni omadi kelganlar. O'shaning uchun maslahatim, agar Amerikaga o'qish niyat bo'lsa, unda har doim plan A va plan B bo'lishi tavsiya qilamiz. Plan A bu Amerika bo'lsa, plan B ga zapasda boshqa davlat olib qo'yishimiz kerak, chunki o'qishga kirayotganingizda уже navoda viza ololmay qolsangiz, vaqt yo'qotmasdan umrni 1 yilni zo'r ketkazmaslik uchun plan B ga o'tib ketish imkoni bo'lishi kerak. Latviya to'g'risida ma'lumot bera olasizmi? Ha, Latviya to'g'risida biz aytib o'tdik, sal esimizdan chiqib qopti va holanki Latviya yo'nalishi bizda eng popular yo'nalishlardan bitta hisoblanadi. Latviyadagi RTU universiteti bilan juda ham qalin hamkorlikdamiz. Latviyskiy universitet bilan hamkorligimiz yaxshi. Latvian University. O'shanga ularda o'qish kontraktlari arzon, 2300-2200 eurodan boshlandi yillik kontraktlari. Latviyada ishlash imkoniyati mavjud. Qonun tomonidan bunga zapret yo'q va o'rtacha ish oylik maoshi 400-500 evroni tashkil qiladi. Bu ham bir o'zingizga bog'liq albatta. Agar shu kerakli sohadan, kerakli joydan ish topib olsangizgina bunaqa imkoniyatga ega bo'lishingiz mumkin. Xo'p. Magistr qaysi yo'nalishda grant yutish oson? Ko'proq biznes sohasiga grant yutish oson. Malayziyadagi universitetga 100%gacha chegirma va IELTS. Xo'p. Malayziyadagi universitetga 100%gacha chegirma olish imkoniyati sal qiyinroq, lekin misol uchun o'sha maxsus universitetdan biz foundation 100% chegirma bera olamiz va ma'lum bir universitetlardan ma'lum bir fakultetlarga 60-70%gacha chegirma berishimiz mumkin. Xo'p, savollarga o'tamiz. Yana Xo'p. Iskandar aka, 24 yoshdaman, Rossiyada meditsina sohasida o'qish
grant uchun imkoniyatlar haqida gapirsangiz, xo'p. Rossiyada grantlarimiz yo'q. Rossiyada shu chegirmalar berishimiz mumkin 50-60%gacha. Xudo xolisa siz akademikki baholaringizdan kelib chiqib bu narsani bizga qayg'i bir yordam berishimiz mumkin. Assalomu alaykum. Turkiyada turizm yo'nalishi bo'yicha magistratura ingliz tilida o'qisa bo'ladimi? Xo'p, Turkiyada turizm bo'yicha magistraturada o'qisa bo'ladi bemalol. Biz bu narsani Xudo xolisa tashkil qilib bera olamiz. Qarang, agar turizm sohasida o'qimoqchi bo'lsangiz, Turkiya bu eng yaxshi, eng kerakli davlatlardan bittasi deb ayta olaman, chunki o'ta turizm dunyodagi top 3 davlat bo'lsa, bittasi Turkiya hisoblanadi. İstanbul o'ziga necha millionlab aholi aylangani bor. Shuning uchun o'tta praktika masalasida juda ham bir qulay, juda ham bir osonlikka erishishimiz mumkin bemalol. Magistratura ham bor o'tdi. Tavsiya qilishim mumkin bu narsani. Xo'p. Endi savollar hali ham kelib yotibdi. Menimcha juda ko'p kerakli ma'lumotlarni berib bo'ldik. Уже bizda bunday ma'lumotlar ham ko'p holida umumiy. Yana bitta qaytarib o'taman, endi yaqinda kirib endi ko'rish boshlaganlar uchun grant olish uchun eng kerakli narsa bu IELTS kamida 5.5-6 bo'lishi shart. Akademik yaxshi baholi sizda bo'lishi kerak. Bu shu litsey ko'rish o'rtacha o'rta ta'limdagi yaxshi baholi va shu bizga murojaat qilishingiz kerak. Biz apply qilish yordam beramiz, xudo xolisa. Yana shu grant olishda ham, stipendiya olishda ham ko'mak berishimiz mumkin. Bular haqida endi xudo xolisa mana webinarni boshidan ko'rgan bo'lsangiz, to'xtalib o'tildi har bir davlatlar haqida. Iskandar aka, xo'p, rahmat. Shunaqangi foydali bilimlaringiz bilan ulashganingizga. Men hozir o'ylab turdim, webinarda spikersiz qanaqa savol bersam ekan dedim. Qarasam, M-Factorda Toshkent bilan bo'lgan kursda chiqqansiz. Blacknot krushkalarni olgansiz. Va kecha bizda praktikum bo'lgan edi. Ustozimiz Husan aka, Mamad Saidovning praktikumlari bo'lgan edi va unda My Life Planner mavzusi haqida suhbat bo'ldi. Va Husan aka bilan mana shu o'zlari yig'ib chiqqan eng zo'r qoidalarini yig'indisi bor bu yerda, shu kitobi. Va mana shu kitobda siz ham mana shu o'zingiz oldingizga katta-katta maqsadlarni qo'yib olsangiz, mana shu ustozimiz Husan aka bilan o'zlarining My Life Planner kitoblari mana shuni qaysi sizga topshiramiz sovg'a sifatida. Rahmat. Rahmat kattakon. Kina bo'lsa ham qabul qilasiz. O'zingiz oldingizga katta-katta maqsadingizga erishishda shu kitob yordam beradigan umiddamiz. Xudo xolos. Bugungi ajoyib, juda ham ko'p ma'lumotga ega bo'lgan webinarga sizga minnatdorchilik bildiramiz. Savollar kelyapti, lekin o'sha savollarni biz ham sekin filtr qilsak, u yoqdan general rock yotdi va qanaqadir o'zingizga yana ushbu webinar foydali bo'lgan bo'lsa, like bosinglar, agar sizlarga manzur kelmagan bo'lsa, dislike bemalol bosish imkoniyatingiz bor. Undan keyin yanada qanaqadir qo'shimcha ma'lumotlarni olish istasangiz, bemalol o'zlingina Study Point agentsiyasiga borib, konsultatsiyalar o'tsangiz bo'ladi. Xo'p, endi nima qilamiz? Shu Turkiyaga konkurs haqida aytib o'tmoqchimiz. Xo'p, bizani kompaniya Study Point tomonidan va M-Factor loyihasi tomonidan biz o'sha podpischiklarga bizani kuzatib turganlarga ajoyib bir sovg'amiz bor. O'sha 4 yillik yoki 5 yillik kontraktni biz polностью qoplab bergan holda tavsiya qilamiz. Bu narsani tanlaymiz orasidan bitta odamni. Konkurs shartlari nimadan iborat bo'ladi shunda? O'sha boy kelishganimizda. Birinchi kelishganimiz. Chet elda ta'lim sohasi, mana masalan, kuzatyapsizlar, bilyapsizlar, buni sohada qiziqyapsizlar. Qanaqa kamchiligi bor-u va mash sohada nima qilsak sizlarga osonlik, qulaylik bo'ladi. Nima qilsak sizlarga udobstvo yaratib bera olamiz biz. Mana shu haqida bizga talab va fikringlar desa ham bo'ladi. Va eng yaxshi qoldirilgan fikr, eng yaxshi qoldirilgan fikrni biz tanlab, albatta amaliyotda qo'llaymiz va aynan sovg'amizni o'sha odamga beramiz. Sovg'amiz shunday bo'ladiki, shu bakalavr programmasi dasturiga bepul ta'lim tavsiyani qilamiz. Xudo xolisa biz sovg'a tariqasida beramiz. O'shaning uchun o'sha talabingizni, taklifingizni kutib qolamiz, xudo xolisa. Hop, men hozir bolalarga telefonimni berdim, video message yuboramiz Telegramga. Buni tayyormisiz? Yanada ko'proq odamga shu xabar yetish uchun biz video message qilib Telegram kanalimizga tashlayapmiz. Agar mabodo sizlar o'sha o'rtog'ingizga ketmoqchi bo'lsa yoki qaysidir tanishingizga qiziqsa va bu olib va yana eng qiziqarli tomoni, misol uchun siz yoshingiz katta, universitetni bitirib bo'lgansiz, lekin baribir ham ishtirok etsangiz bo'ladi ushbu tanlovda.
siz ve ushbu sovg'ani o'zingizni qiziqqan tanishingizga berish imkoniyatingiz bor. Ketdi video message. Boshqa tanishingiz yana bir marta shartlarni aytamiz. Ha, yana bir marta kameraga. Qaytaramiz. Bir minut ichida tiniqroq qilib aytib yuborsang. Texnik nosozlik bo'ldi. Men yana bir marta aytib yuboramiz, mana shu videoni ikkita kesaveramiz. Xo'p, shart nimadan iborat bo'ldiki, Study Point va M Factor loyihasi tomonidan biz konkurs e'lon qilganmiz. Chet elda ta'lim sohasi rivojlanishi uchun qanday talaba takliflaringiz bor? Nima sizlarga noqulaylik tug'diryapti? Qana qilib bizlarni kompaniyalar bizga o'xshagan kabi o'sishi mumkin? Shular haqida talab takliflarni kutib qolamiz va eng yoqqan shu taklif, eng yoqqan shu ideyaga biz ushbu sohamizdan beramiz va o'sha taklif ideyani biz amaliyotda qo'llashga xudo xolisa va'da beramiz. Men Iskandar akamdan so'radim-da, Iskandar aka, bizlar tomoshabinlar va biznesmenlar emas-ku, yoki qanaqadir ularni qanaqa biznesni rivojlantirishga g'oyalik bo'lmasa-chi, qanaqa qilib ishtirok etishadi desam, yo'q, otabek, siz noto'g'ri fikrlayapsiz dedilar. Bizani Qo'qonda birinchi ochilgan filialimizni shuna qanaqa rivojlandi bilasizmi dedilar. Bizaga kelgan talaba o'zining fikrini aytdi, qanaqa qilib ushbu Qo'qondagi filialimizni rivojlantirish bo'yicha kegimizni o'sha aytgan ideyasini qo'llodik. Bizani filial, ya'ni shu chet elga jo'natadigan agentstva rivojlanib ketdi deydilar. Ya'ni mana sizlar ko'rib turibsizlar, anunda ham analitikada chiqaryapmiz. 1 million 300 mingta odam o'qishga topshiribdi-da Iskandar aka. Ularning ichidan 10% kirar ekan-da, 130 mingtasi o'zimizni universitetga kirar ekan. Unda olib qarasak, 1 millionta talaba universitetsiz qolib ketyapti. Shunga ham statistikalarimda izuchatsa, chet elga ketayotganlar soni sekin-sekin oshayotgan ekan. Biz ham xursand bo'lamiz. Bizani shu o'zbek farzandlari yanada bilimliroq bo'lib, borib chetlarda o'zligini, malakaligini, bilimligini oshirib kelib, shu O'zbekiston rivojlantirishga o'zining hissasini qo'yishsa, biz ham xursand bo'lamiz. Shuning uchun ham mana Study Point ta'lim agentstvasini rivojlantirishga o'zingizlarning qanaqadir tavsiya, fikringizni bildirsanglar, izohlar qismida uni xudo xolisa keyingi hafta webinarda shanba kuni e'lon qilamiz. Xuddi bugun Temurbek ham Adhamov 3 ta grantlarni e'lon qilganimizdek, keyingi safar ham shu Turkiyada 100% grant bilan, ya'ni 5 yil bilimingiz yo'q bo'lsa ham o'qitib olamiz, otabek deydilar. Shularga qoyil qoldim. Xo'p, xullas shartlar shunaqa. Hammalarga omad tilaymiz. Iskandar aka, sizga yana bir marta rahmat deymiz. Rahmat kattakon sizlarga. Kuzatganlarga kattakon rahmat. Foydali bo'ldi degan umiddamiz. Xudo xolisa, Alloh nasib qilsa yana bir ko'rishib qolamiz xudo xolisa. Taklif uchun sizlarga kattakon rahmat. Rahmat Iskandar aka. Rahmat kattakon, xursand bo'ling. Xo'p, rahmat katta. Tugadim. Bitta rasmga tushib qo'yaylik Iskandar aka siz bilan.